Teriga zarar yetkazadigan 8 ta yomon odatlar va ularni qanday tuzatish mumkin? Bugungi videomizda mana shular haqida gaplashamiz. Birinchi bo'lib, yuz skrabini juda tez ishlatish. Skrabimizning vazifasi bizning yuzimizni eksfoliatsiya qilish, ya'ni o'lgan terilarni olib tashlashdan iborat bo'ladi va skrablar buni qancha vaqtda, qancha tez ishlatishimizga qarab yuzimizning holatini buzib qo'yishi mumkin. Chunki tarkiblari har xil bo'ladi va ichida mayda zarrachali skrablar albatta teriga ko'p zarar yetkazadi. Va terining holatiga qarab biz skrablarni tarkibiga qarab skrablar tanlaymiz. Agar siz skrabni haddan tashqari ko'p ishlatsangiz, teringizda qanaqa holatlar ko'p uchraydi? Terini yupqalashib ketishi va terida achishish, qichishish bo'lishi va teri quruqlashib, terida qitiqlashish paydo bo'lishi mumkin. Bundan tashqari teringiz tarang, yaltiroq va juda ham sezgir bo'lib qoladi. Eksfoliatsiya chastotasi bu teri turiga bog'liq. Ya'ni biz yog'liq terida haftasiga 3 martagacha eksfoliatsiya qilishimiz mumkin. Quruq terilarda 2 marta uzog'i bilan qilishimiz mumkin. Sezuvchan teriga mos bo'lgan eksfoliatsiyalar bilan haftasiga 1 yoki 2 marta qilishimiz mumkin bo'ladi. Ajinga qarshi kremlarni yetarli deb o'ylash. Ajinga qarshi kremlar qarishni oldini oladi, dog' tushishini oldini oladi va terini yumshatadi. Lekin ajinlarni to'liq yo'q qilishni imkoni yo'q. Buning uchun plastik jarroh va kosmetolog xizmatlari kerak bo'ladi. Kosmetolog sifatida terini yosh saqlab qolishning eng zo'r usuli bu quyoshdan saqlanish. Albatta SPF'lardan har doim plyajlarda emas, har kuni ertalabdan boshlab foydalanishni tavsiya qilaman. Uchinchi sabab, yuzni yuvgandan keyin sochiq bilan ishqalab quritish. Yuz yuvgandan keyin biz har doim uni quritishimiz kerak bo'ladi. Hozirgi kunda sochiqlardan ko'ra bir martalik qog'oz salfetkalardan foydalanish maqsadga muvofiqroq, chunki ularda bakteriya bo'lmaydi. Agar biz sochiqdan foydalansak, sochiq albatta quruq va yangi yuvilgan, steril holatda bo'lsa, bizning yuzimizda bakteriyalar bo'lmaydi, aknelar bo'lmaydi va ortiqcha muammolar bo'lmaydi. To'rtinchi muammo, sochni ochiq holda saqlash. Ya'ni biz uxlaganimizda sochlarimiz agar yuz qismiga tegsa, albatta sochlarda bakteriyalar bor, yog'lar va yuzimizga bakteriyalar aknelarga, qanaqadir toshmalarga va yuzimizning holatini o'zgarishiga olib kelishi mumkin. Shuning uchun bunday holatlarda biz sochimizni yengil yig'ib yoki ro'mol bilan uxlasak, maqsadga muvofiq bo'ladi. Beshinchi muammo bu yostiq jildlarni vaqtida alishtirmaslik. Yostiq jildlar bilasiz juda ham ko'p bakteriyalarga ega bo'ladi va bunda biza ishqalanish hisobiga yuzimizning holati buziladi va aknelar kelib chiqishi mumkin. Shuning uchun haftada 2-3 marta, jo bo'lmaganda haftada 1 marta albatta yostiq jildlarini alishtirishimiz shart bo'ladi. 6-muammo esa uy sharoitida niqoblar ishlatmaslik. Niqoblar yuzimizni ham taranglashtiradi, ham oqartiradi, ham namla beradi. Juda ko'p muammolarni hal qiladi. Hozirgi kunda har bir teri uchun teriga mos bo'lgan niqoblar mavjud. Shaxsan o'zim juda ham ko'p niqoblarni, juda ham zo'r effektlarni ko'rganman va albatta bu teringizni yoshartirishga olib keladi. 7-muammo esa terini sog'lom qiladigan ovqatlarni iste'mol qilmaslik. Birinchi navbatda albatta brokkoli. Brokkoli terimiz uchun juda ham foydali, chunki bu quyoshdan keyingi teri qizarishini oldini oladi. Pomidor bilan o'rik esa yuzimizni dog'lar tushishini oldini oladi, chunki uning tarkibida vitamin A bor, ya'ni retinol bor. Va sabzi bilan shaftoli esa yuzimizdagi dog'larni ochartirish xususiyatiga ega, albatta tarkibida vitamin C borligi uchun. Va baliq yog'lari omega 3 ga boy bo'lgani uchun terimizning namligini oshiradi. Qizil va yashil qalampir esa terini taranglashtiradi. Soya esa terini elastikligini oshirib beradi. Qora shokolad esa terini namlaydi va quyoshdan himoya qiladi. Buni tarkibida albatta kofein bo'lgani uchun.
Va hozirgi kunda judayam urfda bo'lgan 8-muammoyimiz terini muammosini yashirish. Hozirgi kunda judayam ko'p insonlar tonal kremlardan foydalanishadi. Tonal kremlar sizni vaqtinchalik yuzingizdagi muammoni yashirishi mumkin, lekin uni davolamaydi. Shunday hollarda siz dermatolog, kosmetologlarga murojaat qilib, teringizni davolatishingiz mumkin va shundan keyin esa yuzingizni himoya qiladigan va yengil SPF, CC yoki BB kremlardan foydalanishingiz mumkin bo'ladi. Sizda ham shu muammolardan birortasi bormi? Yozib qoldiring. Kanalga obuna bo'lishni unutmang.